Hozir men sizlarga O'zbekiston futbol terma jamoasi haqida qilingan yangi qo'shig'imni xirgoyi qilib beraman. Aziz ukalarim, top ustalari, vatan faxri o'zbek futbolchilari, dunyo ahli bo'lib bir hayronlari, sizga ochiq dunyo top maydonlari. Jahonga chiqdingiz ko'p mehnat bilan, gohida yutqazish bo'lar na iloj. Jahonga chiqdingiz zo'r mehnat bilan, gohida yutqazish bo'lar na iloj. Mahorat oshadi ko'p mehnat bilan, mahorat oshadi chin g'ayrat bilan, ishingiz topadi albatta rivoj. Vatanimiz buyuk, futbolimiz yosh, chiqdingiz siz porlab misli bir quyosh. Yashil maydonlarning bo'lib zo'rlari, Markaziy Osiyo oq bo'rilari. Vatanimiz buyuk, futbolimiz yosh, chiqdingiz siz porlab misli bir quyosh. Yashil maydonlarning bo'lib zo'rlari, O'rta Osiyoning oq bo'rilari. Siz yutasiz butun jahonni, yorug' qilib yuzin O'zbekistonni. Bir zum ham bo'shashmang, bermang imkonni, qiroli bo'ling siz yashil maydonni. Yurtboshim quvvatlab yonib turibdi, bugun bizni jahon tanib turibdi. Sizdan zo'r yutuqlar natija kutib, ortda ona vatan xalqim turibdi. Vatanimiz buyuk, futbolimiz yosh, chiqdingiz siz porlab misli bir quyosh. Yashil maydonlarning bo'lib zo'rlari, Markaziy Osiyo oq bo'rilari. Vatanimiz buyuk, futbolimiz yosh, chiqdingiz siz porlab misli bir quyosh. Yashil maydonlarning bo'lib zo'rlari, O'rta Osiyoning oq bo'rilari. Paxtakorim qaytib kelgandik, mana biz yana biz ko'ring degandik. Buyuk paxtakorim qaytib kelgandik, mana biz yana biz ko'ring degandik. Jahon bo'ylab faqat bosadi olg'a O'zbekiston futbol terma jamoa. Vatanimiz buyuk, futbolimiz yosh, chiqdingiz siz porlab misli bir quyosh. Yashil maydonlarning bo'lib zo'rlari, Markaziy Osiyo oq bo'rilari. Vatanimiz buyuk, futbolimiz yosh, chiqdingiz siz porlab misli bir quyosh. Yashil maydonlarning bo'lib zo'rlari, O'rta Osiyoning oq bo'rilari.